Yo'q, narxini ham aytish kerak. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Al Fajr kompaniyasidan bizga oliy ko'ramiz, joynamoz kelibdi. Mana shu. Как раз kerak edi. Voy, mashalloh. Joynamoz bu kishi. Nimadan dedingiz? Bu yerda hozir mana ot va buqa terisidan kombinatsiya qilib tikilgan. Joynamozni biri ekan, akalar. Buni biz Shavla do'konimizda qo'yib qo'yamiz o'zimiz. Kelganlarga ham tavsiya qilib turamiz. Juda ham zo'r. Bilinib turibdi mana. Xuddi ani otni ushlagandagi xo'jasi bilinganida. Teri bo'lganligi uchun ham, tabiiy teri bo'lganligi uchun ham yagona nusxada bo'ladi. Sir bo'lmasa, bu sotuvda qanaqa? Nechi pul masalan? Joyini kesib tashlaysan. Yo'q, narxini ham aytish kerak. Богатый ligini. Qo'l mehnatida mana shu hozir qo'lingizdagi joynamoz 1,5 oy, bir oy davomida qo'ldan urushlarni ham chiqiladi, bitta teshib chiqiladi qo'l. Alloh rozi bo'lsin, xursand bo'ldim. Al Fajr shirkatiga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu ham kerak narsa, sifatli joy namozimiz. Xudo xohlasa. Ota-onalarimizga ham hadya qilamiz, yaqinlarimizga, akamizga rahmat. Aka, ishlaringizga rivoj bersin. Bizlarni atirlardan ham inshaalloh Al Fajr bilan hamkorlik qilamiz. Xudo xohlasa. Yaxshi. له بدبي.